Bir eshitib qolgan bir ziyorat keling, ziyoratimiz keldi, ziyoratga. Ha, yaxshi. Yaxshimi, tinchmi? Ha. Ha, shu hoji onangizni shu oyog'i qaqshaydi, ko'yadi. Bir doktorga borganimizga suyakka yemirilish bor derdi, ham грыжа bor dedi. Endi грыжа danmi u, yemirilishdanmi yo boshqa bir kasalligi bormi? Bir do'stimiz bilan ham suhbat qilib qolib, Dashtakka bir joyga boruvdim. Man shu yemirilish bor deb doktorlar operatsiya qilish, o'qilish bo'lish kerak deb aytdi. Birovdan surishtirib shu odamni topib boruvdim. Xotin juda yaxshi bo'lib ketdi, ikki marta olib borib keluvdim dedi. Ha. Shu kishi. Ayollarni olib kelganlar u kishi. Ha, ayolni u birinchi topgan ham ayolni olib kelgan ekan. U ye bu operatsiya qilman, shunda doktor bu, u hech bekor gap, yemirilgan falon deb aytadiyu, shu yerda boring degan ekan. So'ng shu yerga kelib davolagan ekansiz. Oy. Oy. Tushib yurib ko'ring, keyin davom etamiz. Yurishlarimiz. Ya. Siz teginmang, teginmang. Ha. Yo'q, tekin shu uyga yordam berasiz kerak bo'lsa. Ha. Maylimi? O'tirib turishlaringiz qanday? Demak emas. Unda o'tirib turolmayman man. O'tirib. Og'riydi mana shu yerim, oyog'im. Xo'p, mana bu ushlab bo'lsa ham o'tirib turingchi. Qayergacha o'tira olar ekansiz? O'tirib turaman. Turishim qiyin bo'ladi. Turing. Endi ushlamasdan bemalol o'tirib turasiz shuku. Turing. Turibsan-ku. Sal orqaroq turing, xalaqit beryapti. Qo'lingizni o'rga yaqin o'tirib turing. Ha. Turing. Tutding-ku man turib. Nimaga qiynalyapsiz? Bor, Qiynalib. oyog'im og'riydi-da, mana shu yerim. Hozir og'rigan yo'q-ku. Ha, og'rimadi lekin hozir. Shuni aytaman. Nima? O'zingizni o'zingiz qo'rqitib qo'ygansiz. Tirishib turadi-da, mana hozir yaxshi o'tirib turibdi. Yo'q, oyog'im umuman joni bo'lmay qildir qildir qildir. Oldin o'tirib turardilarmi shunday? Yo'q, turolmaydi, hozir turibdi. Yo'q, o'tirib turadi. Oyoq Oyog'im qiltirib. qildirab Hozir qoladi. qildirab. Hozir qaltiragan yo'q-ku. Ha, yaxshi hozir.